1-may holatiga ko'ra Shimoliy Beshkent 1 qudug'idagi burg'ulash ishlari natijasida quduqdan uglevodorodlar oqimi olindi. Epsilon matbuot xizmati ma'lum qilishicha, mazkur holat hisoblangan zaxiralari 4 milliard kub metr gaz va 300 ming tonna neft miqdorini tashkil etgan yangi kon ochilganidan dalolat beradi. Yangi qidiruv-izlov qudug'ining ochiq stvoldagi kunlik debit hajmi 200 ming kub metr gaz va 20 tonna neftni tashkil etdi. Yangi ochilgan konning geologik tuzilmasi hamda uning uglevodorodlar zaxirasini aniqlashtirish maqsadida mutaxassislar olingan ma'lumotlarni tahlil etib, quduqda geofizik tadqiqot ishlarini davom ettirmoqdalar. Ular asosida yangi konni qazib chiqarish hajmini yanada ko'paytirish uchun zamonaviy texnologiyalar yordamida keng ko'lamli ishlar olib boriladi.